Qattiq chaydim. Ko'payib ketmayapti. Ko'ngillarimiz chiroyli. Voy. Eri so'ti ekanda-ya. Shoshmay tur. Hozir man nima deb boplab kommentariy yozaman. Ya. Yo'q, ey, nega o'zimnikidan yozaman? Levidan yozaman. Hozir shoshmay tur. Sani ering. Voy, sani ering. Adasi, bugun bolalarga vafli pishirib berasizmi? Qarang, hozir adasi buncha qizlarga tavsiya qilamiz. Ovqat qilib berayotgan bo'ling. Vafli pishirib. Salom qizlar, qaranglar. Turmush o'rtog'im bizga bolalar bilan ovqat qilib beryaptilar. Salom qilib qo'ying. Alloha. Voy, iflos. Eri 1000 dollarlik uzuk olib beribdimi? Adasi, kirlarni tasmol qildingizmi? Hozir bolalarni ko'tini yuvib olay. Ya. Oh, shit.